Bizda coffee time и kofeni teskari qilyapmiz-ku. Voy, rosa qattiq ishlayapmiz. Hamma narsa bor stolimiz ustida boru. Yig'ishtirishga vaqt yo'q. Bir minutni ham qizg'anib. Coffee time. Guliston sog'lom hayot o'quv markazida. Kelinglar, kofe ichadigan ob havo, kofe ichadigan kayfiyat, kofe ichadigan atmosferada. Bitta raqamimizni, telefon raqamimizni o'zimiz bilmay o'tiribmiz. O'zimiz telefon raqamini chalkashtirib aytib qo'yib, bitta kartada pulni o'tkaza olmay o'tiribmiz. Bitta kofe ichib yuborsak, kallalar joyiga keladi. Da keyin yana ishlashda davom etamiz. Doim aytaman. O'zi ishni boshlamasdan oldin kofeni ichib olishimiz kerak edi biza. Aynan u kalla ishlamay qolgan joyda keyin kofeni ichib o'tirmasdan hammanglarni Guliston sog'lom hayot o'quv markaziga coffee time'ga taklif qilaman. Tushdi. Mana sizga kofe. Tushdimi? Boya karta bor ekan? Bor ekan.